Yangi kelibdimi, aka, bu? Ha? Nechi ekan yili? 23. 23. Yurganichi? 53 ming. 53 ming yurgan. Eshiklar, bu шумка mi yo шумка emasmi bu? Yo'q, шумка bo'lmagan. Lyuklari bor ekan, lyukli variant. Propanmi yo oddiymi? Propan ballonlari. Краска si qanaqa ekan? Краска bitta mana shu moldingi pastda краска bor ekan. Bitta. Jicha пятно. Kapot ochinchi. Qolgan joyi toza. Tekshirtirib olishaveradi. 23, qancha yurgan dedingiz? 53 ming. 53 ming yurgan. Kapot, mana injektor deydimi? Injektor propan. Propan. Ha, Stage. Stage nimalari? Ha, mana stage degani zo'r deganimi? Endi Mashina holati фирменный degani. Yaxshi. Nechi pul, aka? Holati yaxshi, hamma yoq zo'r. Bitlari turibdi, chiroyli holatda turibdi mashina. Nechi pul, aka? 13,5 ming. 1-2 so'm ustida kelib nima qilsa bo'ladi, talashsa. Mashinani ko'rsatib 100 nechi edi 98lik? 101 15 00. 101 15 00. Ballonlarni ham yangi holat. Ballonlar hamma yoq holati yangi. Kelinglar, ko'ringlar. Gentra bitta mana shu yerda jicha пятно si bor ekan, bunaqa joyida. А так qolgan joyi toza deyishyapti, tekshirtirib olaverasizlar. Oq. Cobalt so'ra, ey, Cobalt deyman, Gentra so'raganlarga Cobalt deyapman. Aka, Ko'p.